Assalomu alaykum. Доставка bor deb chaqirtiribsiz. Ha, доставка yigitingizdan. Yigitim bilan urushib qolganman. Bilmadim, xat jo'natib yubordi. Aka dedi, shu o'qib bering dedi. O'zim o'qib olaman, bering. Ya pulni olganman man, video qilib jo'natib yuborishim kerak. Haqiqatan sizga o'qib berganim haqida. Voy, nima do'st? Instagramga qo'yib yuborsangizchi. Men qayerdan bilaman? Instagram qo'ymayman, o'tiring. O'zi bilan kelishib olasiz. Qancha olgansiz? Ayting, beraman любой pulingizni. 100 dollar. Bo'pti, o'qib bering. Так. O'qiraymi? O'qivering. Xo'sh. Tez-tez o'qisangizchi, vaqtim yo'q. Ye, sekin. Ye, tavba qildim. Qarang. Ye, he, bu rosa o'qiraymi? Ha, o'qing tez-tez, nima debdi u go'rso'qda? Og'iz, ye, kal, ye, to'xta. Mani Ya, so'kibdimi? to'xta, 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 hozir, hozir o'qib beray. Qayerda eding kecha? Bo'g'iyib yuribsanmi go'rso'qda? Sanga nima qayerda edim kecha? Ya, man o'qib Eplab olsam qoloqlar maylimi? so'rashni bilyapsanmi? Opa, Mana shuni ham yetkazib qo'ying o'ziga. ye, sallani, ye. Ye, bo'lmay qolganlar bular. Tashladim bu ishni. Uni men